Sharmandaliklarga hamma sharmanda. Namangan viloyati Uloq ko'pkari federatsiyasi Abdumanon aka, kelib ketasiz. Mumkin ne akajon? Somongaydan polvon mirrimizga ko'pkarimiz boshlandi. Namangan viloyati Chust tumani Sokin bola qazosi Dilshodjon aka, Davronjon akalarimiz ko'pkarisi. Hoshimboy otamizning shukrona kunlari munosabati uyushtirayotgan ko'pkarimizning Niloy marori keldi yuqoriga. Azizbek polvon mahkam bo'l. Taka joyida chopmang. Chopmang taka, ey. Qoldiring davomliga. Mo'g'oldi polvon Azizbek polvonga bir sarka solim berasizlar. Bir sarka solim Mo'g'oldi polvoni. Azizbek polvon omon bo'lsin, bir sarka solim berasizlar. Namangan shahardan Jobir aka taxtachini ko'k bo'ri motori bilan tashadi. Namangan shahar. Normirzo polvonning o'g'illari Azizbek polvon omon bo'lsin. Jobir aka taxtachining ko'k bo'ri motori bilan Niloy mirrimizga qani yaqinroq kelasizlar polvonlar, 100%. Hamma yaqin kelsin tribunaga. Mikrofonga yaqin kelasizlar Niloy mirrimizga. Namangan shahar tadbirkor akalarimiz Jobir akamizning ko'k bo'ri motori bilan Azizbek polvon omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Mo'g'oldi polvon Azizbek polvon. Ko'pkarimizning yondagi mashinaga beraverasiz solimni. Yaqin kelinglar polvonlar, hamma yaqin kelsin, 100%. 100% yaqin kelasizlar. Sanjarbek TV, Farruxbek, Navaka tayyormisizlar, boshlaymiz. Assalomu alaykum muhtaram aziz mehmonlar, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli polvonlar, hurmatli otvozlar, hurmatli uloq ko'pkarining ishqibozlari. Mana bugun biz Namangan viloyatida Chust tumanida ikkinchi kun uloq ko'pkari musobaqalarida xizmatdamiz. Barchalaringni bugungi kun bilan, quvonchli kun bilan, qolaversa qo'shaloq bayram, haqiqiy erkaklarning, mardlarning, jasurlarning mana shu vatan himoyachilari kuni munosabati bilan barcha yigitlarni chin yurakdan muborakbod etaman. Bugungi kun bayram shukuhi barchangizga muborak bo'lsin. Aziz do'stlar, bugun 14 yanvar kuni Namangan viloyati Chust tumanida tadbirkor akalarimiz Sokin baliq asoschilari Dilshodjon aka, Davronjon akalarimizning quvonchli kuni, to'yimizning sababchilari, otalari, padar buzrukvorlari bo'lmish Hoshimboy otamizning shukrona kunlari munosabati bilan barcha yurtdoshlarimizdan duo olishni niyat qilib, uloq ko'pkari sport musobaqasi tashkillashtirib, bugun barchamizni mana shu ajoyib uloq ko'pkari Otchobar maydoniga taklif aylab, jamul-jam ayladi. Siz aziz mehmonlar, polvonlar, otvozlar, muxlislarimiz nomidan to'y sohiblariga Hoshimboy otamizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Ilohim Sokin baliq asoschilari Dilshodjon akamiz, Davronjon akalarimizning Alloh tadbirkorliklariga barokatlar bersin. Elning, xalqning xizmatidan hech qachon charchashmasin. Yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Har yigitga shunday to'ylar muborak bo'lsin. Barchangizga nasib etsin. Do'stlar, bugungi kun uloq ko'pkarimizni mana kecha ham ajoyib to'yni shohidi bo'ldilaring. Ajoyib to'yda xizmat qildik. Ming rahmat to'y qilganlarga, to'y berganlarga. Do'stlar, polvonlar, sizlarga bizning talabimiz mana shu marrani ichiga solasizda solimni olasiz. Marraga yarim metr yetmasa ham solimingiz bekor bo'ladi. Pastki marramizga Davlatjon akamiz, yuqori marramizga Boburjon akalarimiz davomlilik qiladi. Qolaversa, dron kameralari Sanjarbek TV, Farruxbek TV kanallarida mana Instagram, YouTube kanallariga joylab borilayotgan videosi ham kanal orqali biz bugungi to'yni Xudo xolasa halol pok boshqarib boramiz. Qolaversa do'stlar, mana o'zimizning Instagram kanalimizga obuna bo'lib, Xudo xolasa bugungi to'yning barcha video, audio hamda foto tasvirlarini uloqdan keyin mazax tomosha qilasizlar. Xudo xolasa bugungi to'yimiz ajoyib tarixiy to'ylardan biri bo'lsin. To'y sohiblariga muborak bo'lsin quvonchli kunlar. To'yimiz halol bo'lsin. Polvonlar, mana shu chopmang dedikmi, chopmang, o'rganing shu narsaga. Sizlardan iltimos. Tushunarlimi? Bekor dedikmi, bekor, sudya bilan biz bilan sporlashmang. Tashlagan polvon bilan faqat otboz keladi mikrofon yoniga. Chekni otboz oladi, ot boqqan oladi. Polvonlar, sizlardan iltimos, mana shu otbozlarni ham ozgina qadriga yetinglar, hurmat qilinglar, izzat qilinglar. Mana shu otbozlarimiz bo'lganligi sababli mana qirda qanchadan qancha muxlislarimiz tashrif buyurgan. Polvonlar, sizlarni qoyil maqom qilib, mana shu muxlislarga ajoyib bir master klass ko'rsatinglar bugun uloq ko'pkarida tortishinglar, talashinglar, marranishiga halol tashlab, biz halol deb e'lon qilgan marralar sizlarga nasib etsin. Barchalaringga omadlar yor bo'lsin, Alloh o'zi qo'llasin, yiqilmanglar, surinmanglar. Xudo xolasa, yonimizda turgan Isuzu mashinasidan qora akalarimizdan mana duolarni olamizda, ana undan keyin bizning milliy iftixorimiz, g'ururimiz sanalmish madhiyamiz bilan ko'pkarimizni boshlaymiz. Desa, so'ni mikrofonni beringlar qora akaga, yondagi mashinaga o'tkazinglar, qora akamdan duolarni olaylik. Ko'p cho'zmasdan uloq ko'pkarini boshlaylik. Marhamat, qora aka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على آخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكفرون. ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Parvardigorimiz, tilovatlarimizni dargohingda husni qabul qilgin. Hosil bo'lgan savoblardan janobimiz alayhissalotu vassalom, barcha ummati Muhammad alayhissalom qatorida qo'llarini duoga ko'tarib turgan aziz mehmonlarimiz, aka ukalarimiz, Allohim barchalarini o'tmishlari, xususan Dilshodjon akamizdan o'tmish umidvorlari, Hoshimjon otamizdan o'tmish umidvorlari, bu to'y sohibalaridan o'tmishlarini ruhoniyatlariga bag'ishladik. Allohim, o'tmishlarimizni rahmat, shoistai jannat, qabrlarini munavvar ayla. Qolganlarimizni salomat qilgin, yurtimizni tinch, osmonini musaffo aylagin. Xalqimizni rizqini ziyodasi bilan o'zing ato aylagin. Allohim, bu ehsonni sababchisi Hoshimjon otamizni, Dilshodjon akamizni Alloh umrlariga, rizqlariga barakot berib, to'ylarni muborak aylab, farzandlarni solih solihalardan bo'lib yetishliklarini Alloh nasib qilgin. Allohim, bizlarni tartibimizni saqlab turgan bu ichki ishlar xodimlarini ham Alloh hammalarini umrlariga, rizqlariga barakot bergin. Bu tadbir chiroyli holatda o'zingni panohingda bo'lib o'tishligini Alloh o'zing nasib ro'zi aylagin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya Rahmat, qora aka. Qani o'ng qanot, chap qanot o'zini hurmat qilgan biz madaniyatli xalqmiz, o'zbekmiz. Inshaalloh dinimiz bitta, har bitta o'zini hurmat qilgan erkak kishi o'rnidan tursin. Ota-onasini hurmat qilgan, o'zini hurmat qilgan. Ey aka, o'tirgan aka, turing o'rningizdan. Sizga deb bo'ng'iratdi aka. Jarlik tepasi, turing o'rningizdan. Turing, 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan har bitta tomoshabin muxlislarimizdan iltimos qilib qolamiz. Polvon duos muxlislar, o'ng qo'limizni ko'ksimizga qo'yib, hurmat ko'rsatgan holda mana O'zbekiston Respublikasi madhiyasini tinglaymiz. Assalom, ona yurt, tonglar o'likasi. Tarix tasnifingning. yo'q nihoyasi. Senga bag'ishlanur muqaddas qo'shiq, bu o'zbek elining o'z madhiyasi. O'ng qo'limizni ko'ksimizga qo'yib hurmat ko'rsatgan holda O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi yangraydi. Ilohim, yurtimiz tinch, yurtboshimiz omon bo'lsin. Barcha polvonlarimiz, otbozlarimiz omadlarni bersin. Qana, takalarni oldiringlar. Faqat taka chopamiz. Sana degan narsa yo'q. Kecha biz gapni eshitdik. To'ydagilari, kechagi to'ydagilari bo'lsa, birga kelsin bizni yonimizga. Bugün bayram, bugün Ona borib marraga tushadi, ondan keyin o'qib eshittiraman do'stlar, ko'plarimiz, xudo xohlasa. Boshlandi do'stlar, Namangan Kuz Sokin baliq asoschilari Dilshodjon aka, Davronjon akalar ko'pkarisi, Hoshimboy otamizning ko'pkarisining birinchi marra salonlari borish, bir sariga bir gilam qaytasiz, bir toy, bir gilam $100 bilan ko'pkarimiz boshlandi. Meros an'ana. Bunaqa fonogrammani yig'ishtiring, solgandan keyin aytaverasiz, xo'pmi? Yo'q. Mana borish, bir sarga bir gilam qaytasiz, bir toy, bir gilam $100. Taka tashlab berganga solib berishni yig'ishtiring. Niyat, yaxshi o'y. Bugun bayram, bugun to'y. Aziz do'stlar, mana Namangan viloyati Chust tumani uloq ko'pkari federatsiyasi rahbari Bahrom akamizga, aziz do'stlar, mana maydonda mana shunday uloq ko'pkari otchobar maydoni qilishi kutilyapti. Mana shunday ajoyib maydon qilib berganligi uchun to'yxonadan bir solim ajratildi. Bahrom aka, Chust uloq ko'pkari federatsiyasi rahbari Oq bulut ot egasiga mana to'yxonadan bir televizor, buni hisobini anglar, 11 ta televizorni biz solimga yozganmiz. Bugun bayram, bugun Mana bir televizor solim ajratdi. Ko'tar endi polvoni ko'pkarimizni birinchi marralar boru sarga gilam qaytish. Bir toy, bir gilam $100 bilan ko'pkarimiz boshlandi. Mana ko'tar polvon. Hayda. Ona chopinglar polvonlar, Namangan. Jobir aka tadbirkordan mana Boburjon Lavas sentrda o'tar ko'targaniga har bittasiga 200 dollardan solib beraman deyapti. Jobir qassob. Ruslan polvon oshnasi. Bo'rondek hayqirib, chaqmoqdek chaqib. Barchangizga bayram muborak bo'lsin. Haqiqiy erkaklarning Vatan himoyachilari kuni bilan barchangizni qutlaymiz. Bugun, do'stlar, bayram shukuhi bilan mana Namangan viloyatida Chust tumanida Sokin baliq asoschilari Dilshodjon aka, Davronjon akalarimiz ko'pkarisi boshlandi, xudo xolasa. Hoshimboy otamizning shukrona kunlari munosabati bilan barcha kelgan mehmonlar, otvozlarimiz nomidan Dilshod akamizga, Davronjon akamizga, Hoshimboy akalarimizga sog'lik, salomatlik tilaymiz, ilohim. Faqat topganlari yaxshi kunga mana shunday to'y tomoshalarga nasib etsin. Yurtimiz tinch, yurtboshimiz omon bo'lsin. Mana birinchi marra salomlari borish bir sarka, bir gilam. Aytasiz bir toy, bir gilam 100 dollar bilan ko'pkarimiz boshlandi. Ana Faxriddin polvon mahkam, Andijon, marhamat. Faxriddin polvon, mahkam bo'ling. Shiorimiz shu yer har dam, shu yurt quchog'ida onam bor mening, shu yurt ko'chasi. Mana ketdi bahsga marramizga qarab polvonlarimiz borish sarka gilam. Milliy gvardiyam to'xtatmas arqon, milliy gvardiyam tinchlik. Qona, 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 bahsga marramizga qarab bir sarka, bir gilam ketyapti yuqoriga qarab bir toy. Bir gilam 100 dollar. Qona, mahkam bo'l, taka yerda. Sokin baliq asoschilari Dilshodjon aka, Davronjon akalar ko'pkarisi. Mana chopinglar, polvonlar, Hoshimboy otamizning shukrona kunlari munosabati bilan uyushtirilayotgan uloq ko'pkar sport musobaqamizning birinchi marra solimlari. Toybek aka, kecha taka tana tashlanganda shunga gap eshitdik. Biz aralashganimiz yo'q solimga. Taka chopish kerak. Ko'tar endi. Har qarich yeri orimdan. Baxtiyor aka, qayerdasiz? Rahbar Baxtiyor aka, chortoqda so'rilyapsiz. Qona, chopinglar, polvonlar, ko'pkarimizning birinchi marra solimlari bor sarga gilam. Sodiq bo'lsam. Mendirman o'sha, mendirman o'sha. Ana son polvon, aziz do'stlar, bahsga marramizga Ahror aka Dubayning nefrit nomlari bilan qarsak bormi? Qarsak, olqishlar. Ana son polvon omon bo'lsin, Ahror aka Dubayning nefrit nomlari bilan, Ahror aka Dubayning nefriti bilan, aziz do'stlar. Bahsga marramizga bir sarga, bir gilamga. Omon bo'lsin, qani yuqoriga qarab ko'tarildi. Polvon, qani Rustam hoji. Mendirman o'sha. Qani, qani, kelyapti yuqoriga qarab, halollaysiz, poklaysiz, keldi yuqoriga Rustam Doston. Keldi yuqoriga bir toy, bir gilam 100 dollar 500. Ani Rustam hoji. Halol. Navbatdagi ikkinchi marra solimlari bori sarga gilam, qaytish bir televizor, bir kir mashina. Omon bo'lsin, yuqori marramizga Mansur hoji akamizning limon nomlari bilan. Mansur hoji akamizning limoni bilan. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Mansur hoji akamizning limon nomlari bilan Rustam hoji polvonga qarsak bormi? Qarsak, olqishlar. Tabrik hoji aka, kecha Ravshan polvon tashlagan birinchi marraga. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Yuqori marramizga Rustam hoji polvon Qozog'iston Abay polvon ko'tarib berdi. Mansur hoji akamizning limon nomlari bilan. Mansur hoji akamizning limon nomlari bilan omon bo'lsin. Mansur hoji akamizning limoni bilan Rustam hoji polvon Farg'ona, Qo'qon. Rustam hoji polvon omon bo'lsin. Buyuk zot Ana Farg'ona Qo'qondan Mansur Hoji akamizning limon motori bilan, Farg'ona Qo'qon Mansur Hoji akamizning limon motori bilan Rustam Hoji polvon birinchi marra yuqorisiga bir toy, bir gilam $100, 500 ming so'mga tashladi. Tabrik, hoji akalar, omon bo'lsin. Qo'qonlik otbozlarimiz omon bo'lsin. Mansur Hoji akamizning limoni bilan Solgan mening Temur bobom. Temur bobom mening bobom, mening zotdir sarkardayu sohibqiron. Polvonlar, ko'pkarimizning ikkinchi marra solimlari Dilshodjon aka, Davronjon akalar ko'pkarisi Sokin baliq asoschilari, ona Hoshimboy otamizning shukrona kunlari. Qo'shmasin. Bobom mening bobom, mening bobom Temur bobom. Abjal hoji akamizning nabirasi Anas polvon omon bo'lsin. Ahror aka Dubayning nefrit nomlari bilan omon bo'lsin. Abjal hoji akamizning nabirasi Anasxon polvon boshqi marramizga, Abjal hoji akamizning nabirasi Anasxon polvon Ahror aka Dubayning nefrit nomlari bilan birinchi marra bostiga bir sarka, bir gilamga tashladi yuqorisiga. Rustam Hoji polvon omon bo'lsin. Mansurxon hoji akamizning limon nomlari bilan bir toy, bir gilam $100, 500 ming so'mga tashladi. Tilim ojiz. Hushyor bo'linglar, turdi. Ot yiqilgan kezda chopmang, polvon. O'rganinglar shu narsaga. Bekor dedikmi, bekor chopmang. Takalmashadi degan holatda ham polvonlar chopmay turinglar, vaqt olmang. Muxlislar mazax tomosha qilsin, ha, muxlislarimiz, o'ng qanotdagi yigitlar. To'g'rimi? Chap qanot eshitilmayapti ovozlaring. Qani bering, muxlislar? Baribir past ovozlaringiz. Dengiz. Vodiylik muxlislarimiz, Uloq ko'pkari muxlislari, Uloq ko'pkarimiz ajoyib o'tyaptimi sizlar uchun? Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, duo qo'yinglar, ilohim to'y sohiblarini, xizmat qilayotgan yigitlarni, barchalarini. Bobomizning aql Do'stlar, boru sarka gilam, qaytish bir televizor, bir kir mashina, $100. Zabtga olib keng Osiyo. Ko'zlik Shermurod aka Chortoq yonida so'ralyapti. Shermurod aka Namangan, Chust. Dunyoni sirqaqshatdi buyuk jahongir. O'rta Osiyoga belgili Aboy polvon. Aboy polvon ko'tarib berdi, omon bo'lsin. Ona chopinglar, polvonlar, ko'pkarimizning ikkinchi marra salomlari borish bir sarga, bir gilam, qaytish bir plazma televizor, bir kir mashina, $100 bilan ko'pkarimizning ikkinchi marra salomlari davom etmoqda. 5 asr kim nazmiy saroy. Dastlab bizni yonimizda Hech qachon ulkan savol bo'lmas shu yoshing bilan muzaffar bo'lg'on bu ko'kdan do'sti. Boshqi marramizga Zoirbek polvon mahkam bo'ling. Baronda bordi. Hakimboy hoji akamizning o'g'illari Siroyjon aka, Ismoiljon akalarimizning baroni bilan Zoirbek polvon boshqi marramizga. Zoirbek polvon bordi boshqi marramizga. Alloh rahmasin Hakimboy qassob o'g'illari Isroiljon, Ismoiljon akalarimizning baloni bilan O'rta Osiyo ko'pkari qulonlardan Karim polvon ko'tarildi. Ona o'g'illariga Jurg'alibek polvon o'tkazmoqda. Yon katta tadbirkor Mirmet bor masosi. Ona. Boburjonni sisiga Manchesterga o'xshatdik. Qani Boburjonning eng bir lavasi Inter. Boburjon do'stimizning Elsin nomzodlari bilan ko'tarildi yuqoriga bir televizor. Keldi yuqoriga. Zoirjon polvon boshqimarrimizga bir sarga. Bir gilam solim boshqimarrimizga Zoirjon polvon. Alloh rahmasin Hakimboy hoji akamizning o'g'illari Isroiljon, Ismoiljon akalarimizning Baron 798 bilan Boshqonni tarbiyasidagi otlar boshqimarrimizga Zoirjon polvon qolgan yerda. Faqatgina Jirg'albek polvonga mumkin, qolganlar aylantiradi. Jirg'albek polvon nomdagi yerga tushdi. Namangan 71 Lavos sentr asoschisi Ahmad Do'za choyxona rahbari tadbirkor do'stimiz. Ana Boburjonning Elsin motoridan taka yerda qaytaraga turinglar Jirg'albek polvon. Polvon omon bo'lsin. Karim polvon shogirdlari Zoirbek polvon omon bo'lsin, yuqori marramizga bir televizor. Karim polvonni jiyanlari shogirdlari omon bo'lsin. Aylantirib olasiz polvon, boshga qarab aylantiring, to'g'ri tashlamang. Duvonbegimiz bekor qilishing to'g'ri tashlasa. Televizorlarimiz ham katta televizorlar. Qamchisini tishlab qoldi ya. Vodiy qilgan kezda solim berilmaydi. Faqatgina yaqin kelib yiqilsa, rag'bat sifatida solim berishimiz mumkin. Marrasini halol deb hisoblay olmaymiz, uzr, lekin kechirib qo'yasizlar. Marrani bo'shatib qo'yinglar, yuqori marrada turgan polvonlar. Bo'shating marrani, o'rganinglar shu narsaga polvon. Eshityapsizlar, marrani bo'shating. Bo'shatib qo'ying marrani. Tulporlarning zo'risan, kuylarning ohu-zorisan. Ot yiqilgan kezda chopmang turib ketsin. Polvonlar ha aylantirib yuqorigacha bas, faqatgina Jirg'albek polvonga mumkin, qolganlar aylantiradi. Otlarga kuldi omad. Harakat qilinglar polvonlar, qani Dilmurod polvon, qani Muxtor polvon, Zomin Jalayir. Qani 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 harakat qilinglar polvonlar, harakat qil, ko'tar endi polvon, ko'tar endi. Aylantirib yuqoriga, aylantirib yuqorigacha boslar polvonlar, promoy solmaysiz. Faqat Jirg'albek polvonga mumkin, qolganlar aylantiradi. Jirg'albek polvon Namangan katta tadbirkor do'stimiz, eng bir lavas sentr asoschisi, xalqqa manzur bo'lgan Ahmad Doda tobalarining asoschisi Boburjonning elchisi bilan qara. Zoirjon polvon qani Mahkamboy yana baronda. Zoirjon polvon Mahkamboylarimiz Hakimboy hoji akamizning o'g'illari Isroiljon Ismoiljonlarning qani baron 798 bilan qani Jirg'albek polvonga o'tmoqdagi Jirg'albek polvon Mahkamboy. Eng bir lavas sentr tadbirkor Boburjonning elchisi bilan bir televizor, bir kir mashina, $100. Samolarga Qani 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 keldi yuqoriga, halollaysan, poklaysan Mahkambo. Ana Mahkam. Ana Mahkam Jirg'albek bayroq qarang tura. Jirg'albek Mahkambo. Ana endi tashla. Ana Jirg'albek. Jirg'albek uzib tashla endi. Ona Taka yerdami? Marradami? Duonbegimiz. Duonbegimiz ha bayroqdagi yigitlar. Bayroq nima bo'ldi? Aylantirib yuqorigami? Yetmay qoldi deb ko'rsatma beryapti. Chuqurlik bor ekan, mana shu chuqurdan ehtiyot bo'lasizlar, do'stlar. Qani, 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 qani. Harakat qilinglar, polvonlar, harakat qilinglar, polvonlar, qani aylantiring, Bunyod polvon. Bunyod polvon, aylantirasan. Qani. Olib ket, olib ket, olib ket, pastki marra tomon aylantir, qani mahkam bu. Aylantir, pastga qarab aylantir, tashlama. Bunyodbek, tashlama, tashlama. Tashlama, aylantirib. Qani, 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 mahkam bu, mahkam bu. Qani, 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 aylantirib, o'rgiltirib. Do'mbegimiz qani, qayerdasi yuqori marra do'mbegisi nima bo'ldi? Qani. Yuqori marra nima bo'ldi Do'mbegi? Boburjon, bu yoqqa kelib keting, qani yuqoriga qarab. Qani, navbatdagi marra, Boburjon, bu yoqqa bir kelib ketasiz, navbatdagi 3-marra ko'taraylik. Boril safarga kelam. Qaytish bir tuya, bir gilam. Havodan Atxon polvondan ham 500 ming so'm solindi ustiga, qani. Bir tuya, bir gilam 500. Boburjon, kelib keting bu yoqqa, Boburjon. Qaysiniga tushdi? Sherg'alibek ham chiziqni ustida lekin. Chiziqni ustida bilmadim lekin o'zi qarorni sen chiqarasan. Bu yoqqa qarang, yo'q, chiziqni ustiga tushdi-da. Sherg'alibekniki. Siz endi bu polvonnikini ham marrasini berasizlar, tushundingmi? Bunyodnikini ham. Navbatdagi 3-marra ko'tarasizlar, bir sarka, bir gilam. Siz xato ko'ryapsiz, tushunyapsizmi? Maydon mingansiz. Ko'rdim deyapman, chiziqni ustida deyapman sizga. Ha, nima uchun bekor qilyapsiz bo'lmasam, kelib ket deyapman men sizlarga. Navbatdagi marragacha boringlar. Eshitib tur, ey, bo'ldi. Bir televizorni ber. Bunyod bu yoqqa kel. Bunyod polvon, bu yoqqa bir kelib ket. Bunyod polvon bir plazma televizoriga bo'lib beraman, maylimi? Xafa bo'lmaysan. Bunyodbek polvon, aziz do'stlar, Qo'qon omon bo'lsan, ot. Qo'qon Buvaydadan Alijon aka Mavlonovning o'z kunlanmatori bilan Bunyod polvon, aziz do'stlar. Bunyod polvon Alijon aka Mavlonovning o'z kuni bilan Jirg'alibek polvon bir kir mashina. Bir kir mashina. Yo'q, kir mashinaga bering faqat. 100 dollarga Jirg'alibek polvon Namangan bir lavas yondan olasan. Kir mashinani yondan. Katta ot mining, Duvonbegi. Maydon bo'lmaydi, katta ot mining siz. Polvon Karim polvon o'g'illari omon bo'lsin, Namangan bir lavas center Boburjonning elchisi bilan Namangan katta tadbirkor do'stimiz Boburjonning elchi nomzodlari bilan Jirg'alibek polvon, Bunyod polvonlar ikkinchi marramizni solimlar omon bo'lsin. Qo'qon Buvayda Alijon aka Mavlonovning o'z kuni bilan marrani osh deb nimaga aytyapman sizlarga, shuning uchun. Marrani bo'shatib qo'yinglar deb shuning uchun gapiryapman sizlarga. Mana shunaqa sportni vaziyat bo'lmaydi. Do'mbek emas, kattaroq ot mining siz, Boburjon aka. Polvon Namanganning bir center Boburjonning Elsin nomzodlariga nasib etdi. Ana Dilshodjon aka, Davronjon akalar ko'pkari davom etyapti. Pastki marramizga qarab bori sarga gilam qaytish. Bir tuya, bir gilam 500 ming so'm. Bo'shating marrani, turmang ustida. Nosurjon, qayerdasiz, kelib keting bu yerga. Tezlashtiringlar, tezlashtiringlar yigitlar, tezlashtiring. Qani Bunyod polvon, aziz do'stlar. Qo'qon, aziz do'stlar, Tojik qishloq Bunyod polvon pastki marramizga bir sarka, bir gilamga Bunyod polvon ot. Yodgor polvon, aziz do'stlar, Yodgor polvon. Marib polvon o'g'illari marhum Marib polvon, qani Nozim hoji. Halol. 4-marosimni borislarga gilam qaytish, bir televizor, bir kir mashina. Qo'qon kinogasdan, aziz do'stlar. Ahlojon akamizning Tanchak. Rahmatlar bilan Yodgor polvon omon bo'lsin, Ahrorjon akamizning banchagi bilan. Yodgor polvon, aziz do'stlar, Yodgor polvon Qo'qon Ahrorjon akamizning danchagi bilan Qannozim hoji polvon yuqori marramizga bir tuya, bir gilam 500 ming so'mga Nozim hoji. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin Nozim hoji polvon. Farg'ona Zarkentda Ulug'bekjon akamizning Drakon nomlari bilan Nozim hoji polvon, aziz do'stlar, Farg'ona Zarkent Ulug'bek akamizning Drakon nomlari bilan Napoleon ot sheriklari Ulug'bek akamiz notlari bilan kelganiga takalmashadi, do'stlar. Polvon Mahkam Namangan To'raqo'rg'on dengiz tulporlari asosida Abdurashid hoji bobomiz, Alimardon akalarimizning farzandlari omon bo'lsin. Ana pastki marramizga Nodirbek polvonda bordi. Marrani bo'shatib qo'yinglar. Yodgor polvon, aziz do'stlar. Faxrojon akamizning Danchak nomlari bilan pastki marramiz, yuqori marramizga Nozim hoji Ulug'bek akamizning Drakon nomlari bilan bir tuya, bir gilam 500 ming so'mga tashladi. Qani navbatdagi to'rtinchi marra postiga, aziz do'stlar, Alimardon akamiz o'g'illari Nodirbek polvonni bordi pastki marramizga. Nodir polvon, marrani bo'shating, polvon, samondan chiqing tashqariga. Polvondan 300 ming so'm solim keldi. Qani solim ustiga tikamiz yuqori marraga bir televizor, bir kir mashina 300 ming so'm. Bir televizor, bir kir mashina 300 ming so'm yuqori. Nodir polvon, do'stlar, Abdurash hoji bobomizning nabiralari Alimardon polvon o'g'illari Nodirbek polvon. To'raqo'rg'ondan Kozim akamizning Tornado nomlari bilan To'raqo'rg'on Kozimboyning Tornado nomlari bilan Nodir polvon omon bo'lsin. Alimardon polvon o'g'illari Nodirbek polvon. To'raqo'rg'ondan Kozimjon akamizning Ana yuqoriga qarab bir televizor, bir kir mashina 300 ming so'm kelyapti. Ko'rsat hayda javon hayda sog' bo'lsin jismi. Andijon Xo'jobod Islom polvonda kelyapti. Marrani bo'shatinglar, yigitlar, bir televizor, bir kir mashina keldi yuqoriga. Qani mahkam, mahkam, mahkam Islom, qani Islom polvon, chopmang, takalmashadi. Chopmang, chopmang, takalmashadi Islom polvon. Yuqori marramizga bir televizor, bir kir mashina 300 ming so'mga Andijon Xo'jobod Islom polvon omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Yuqori marramizga to'rtinchi marra yuqorisi bir televizor, bir kir mashina 300 ming so'mga tashladi. Islom polvon, takaga qarab qilmay almashtiramiz. Qani kelsinlar Islom polvon. Yo, shu yerga tashlay. Qanday pastga tashlaysan? Kim aytyapti pastga tashlaysan deb? Menga motori bilan omon bo'lsin. Andijon, aziz do'stlar, Hamidullohning bo'yin motori bilan yuqori marramizga Islom polvon omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Islom polvon, aziz do'stlar, Hamidullohning bo'yin motori bilan Andijon Xo'jobod Islom polvon Hamidullohning bo'yin motori bilan taka almashadi. Ham televizor, ham mashina beradi mashinasiga. Bor. Kimga? Ana. Ana. Takani olib kelib bu yoqqa, yangi taka marraga tushsin, marraga tushgandan keyin o'qib eshittiraman. Kir mashina televizorlar orqasidagi chekka kir mashina yozyapmiz, beraverasizlar. Taka tashlayotgan akalar, eshityapsizmi? Tasha shu yerga. Olib bor. Yangi bor marraga tushsin, bu yoqqa qara. Bor sarga gilam qaytish bir tona, bir gilam 100 dollar bilan ko'kkarimizning 5-marra solimlari. Har yurgan yo'li jon nega buncha ko'rolmaydilar? Ona bor sarga gilam qaytish bir tona bir gilam $100. Bir-birini go'shtini yeydilar. Shundayin ichi qora kimsalar bor. Qani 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 ketdi pastki marramizga qarab. Yiqilsa Qani pastki marramizga qarab ketyapti bor sarga gilam qaytish bir tona. Bir gilam $100 ko'pkarimizning 5-marra solimlari. Hoshimboy otamizning shukrona kunlari do'stlar. Qorako'z Karabul Trekker chechen otlar egasi. Dilshod aka Davron akalarimiz ko'pkarisi. Ona ko'pkarimizning 5-marra solimlari bolasiz pastki marramizga bir sarka bir gilam. Haydish bir tona bir gilam $100. Allaysan, bog'laysan marraga kirmay tur baloni, kirma deyapman marraga. Kirmay turing marraga. Keldi yuqoriga tona. Gilam $100 kelyapti yuqoriga. Bir tona bir gilam $100 Rustam Hoji polvon mahkam. Ana mahkam. Halol. Navbatdagi 6-marra boris sarga gilam qaytish bir televizor bir kir mashina. Yuqori marramizga Rustam Hoji polvon do'stlar. Rustam Hoji polvon omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Yuqori marramizga omon bo'lsin. Xurushtaka Rasulovning aziz do'stlar, hofizimiz Xurushtaka Rasulovning oq yoli bilan. Oti nomi Jamilmi? Xurushtaka Rasulovning Jamil nomlari bilan omon bo'lsin. Xurshidaka Rasulovning Jamil nomlari bilan bir tona bir gilam $100 Rustam Hoji polvon pastki marramizga Andijon marhamati polvoni Faxriddin polvon omon bo'lsin. Faxriddin polvon Jahongir Amerikaning bo'yin nomlari bilan Jahongir Amerikaning bo'yini bilan Abdurahmon polvon ko'tarib berdi omon bo'lsinlar. Jahongir Amerikaning bo'yin nomlari bilan yondan ostdan chap tomondan Jahongir Amerikaning bo'yini bilan Andijon marhamat Faxriddin polvon omon bo'lsin. Pastki marramiz yuqori marramizga Rustam Hoji polvon xalqimiz suygan san'atkorimiz Xurushtaka Rasulovning Jamil nomlari bilan Rustam polvon Farg'ona Qo'qon Rustam Hoji polvon xalqimiz suygan san'atkor Xurushtaka Rasulovning Jamil nomlari bilan yuqori marramizga bir tona bir gilam $100 tashadi. Xurushtaka Rasulovning Jamil nomlari bilan tashadi. Xurushtaka Rasulovni jiyanlar Jamshid aka chordoqda so'ralayapsiz. Ana 6-marra solimlari 6-marra solimlari boru sarga gilam qaytish bir televizor bir kir mashina. Qani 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 chopinglar polvon, chopinglar polvon. Harakat qilinglar polvonlar. Ko'pkarimiz davom etyapti do'stlar. Jamshid aka mashina burish. Farg'ona Qo'qon. Chordoqda so'ralayapsiz. Qani Abdulaziz polvon mahkam bor. Abdulaziz polvon Andijonda polvonlar Abdulaziz polvon mahkam bor. Ana Vahob polvonni shogirdlari Abdulaziz polvonni ketyapti pastki marramizga qarab. Polvonlarning ko'ksida g'urur Ona chopinglar polvonlar ko'pkarimizning 6-marra pastiga. Chorlar kurashga maydon. Sherxon polvon Elmurod polvon o'g'li Sherxon polvon pastki marramizga. Yosh polvonlarimizdan Sherxon polvon. Kim? Qo'qondan Dilshod hojining To'riq Qashqanon bilan tashladi, omon bo'lsin Qo'qon. Dilshod hojining To'riq Qashqanon bilan Sherxon polvon omon bo'lsin. Elmurod polvon o'g'li Sherxon polvon pastki marramizga Orziqali hoji akamizning nabirasi, omon bo'lsinlar. Qora yuqori marraga harakat qilasizlar polvonlar, bir televizor, bir kir mashina. Bir televizor. Behruz qayerdasan, Behruz? Aziz do'stlar, mana 5-marra yuqorisiga Rustam hoji polvon omon bo'lsin, Rustam hoji polvon Qo'qon. Xalqimiz suygan san'atkor Xurshid aka Rasulovning Jamil nomnosari bilan, Xurshid aka Rasulovning Jamili bilan yuqori marramizga bir tona, bir gilam $100 xalqimiz suygan san'atkor Xurshid aka Rasulovning Jamil nomnosari bilan tashad, omon bo'lsinlar. Xurshid aka Rasulovning Jamili bilan ana qara mahkam, mahkam, mahkam yuqoriga qarab. Yuqoriga qarab bir televizor, bir kir mashina, adashma polvon, adashma. Keldi yuqoriga, marraga kirmay turinglar polvon, kirmay tur marraga, keldi yuqoriga. Ana Abdurashid hoji bobomizning nabiralari Loshinbek, Nodirbek polvonlar keldi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Loshinbek polvon navbatdagi 7-marra boris sarga gilam qaytish, bir televizor, bir kir mashina 500 ming so'm bilan ko'pkarimizning 7-marra salomlar davom etadi. Yuqori marramizga Namangan To'laqo'rg'on Dengiz tulporlari asosi Abdurashid hoji bobomizning nabiralari Alimardon polvon o'g'li Lochinbek polvon. Lochinbek polvon omon bo'lsin yuqori marramizga. Namangan To'laqo'rg'ondan Kozimjon akamizning 5 qashqasi bilan qarsoy bormi? Qarsoy olqishlar. Kozimjon akamizning 5 qashqasi bilan kecha ham to'yimizda marra qilgan Kozimjon akamiz otlari. Kozimjon akamizning 5 qashqar otlari bilan Lochinbek polvon omon bo'lsin. Lochinbek polvon bir televizor, bir kir mashinaga. Ana 7-marosimlar bori sarga gilam qaytish, bir televizor, bir kir mashina 500 ming so'm bilan ko'pkarimiz davom etmoqda. Ko'zimga bir jahonlik Qurbonbek polvon mahkam muboski marramizga qarab ketmoqda. Marrani bo'shatinglar, yuqori marrani. Ey! Ey polvonlar, yuqori marrani bo'shatamiz deyapmiz sizlarga. Lochinbek, Nodirbek. O'rganaylik shu narsaga. Polvonlar, yuqori marrani bo'shatib qo'ying. Omon bo'lsin. Mana Asl choyxona rahbarlari Muhammad Jon akamizning apelsin nomlari bilan Karim polvon jiyanlardan Qurbonbek polvon omon bo'lsin. Ana kecha ham mana shu marra qilgan, omon bo'lsin, bugun ham mana marra qilyapti. Asl choyxona rahbari Muhammad Jon akamizning apelsin nomlari bilan Asl choyxona rahbari Muhammad Jon akamizning apelsin nomlari bilan Jasurjonni tarbiyasida yodlar omon bo'lsin. Muhammadjon akamizning apelsin nomlari bilan Qurbonbek polvon omon bo'lsin. Qurbonbek polvon Karim polvonni jiyanlari Namangan Asl choyxona rahbarlari Muhammadjon akamizning apelsin nomlari bilan do'stlar yuqoriga qarab keldi, yuqoriga. Mana mahkam bu polvon keldi yuqoriga, bir televizor, bir kir mashina 500. Kirmang marra keldi, kirmay turing polvon, o'rganing shu narsaga. Mana keldi yuqoriga mahkam. Mahkam, mahkam, Sherxon. Sherxon! Mahkammi? Halol! Sherxon polvon omon bo'lsin, navbatdagi 8-marra borish bir sarga. Bir gilam qaydasiz bir poydi puli. Bir gilam bilan ko'pkarimiz davom etadi. Qani yuqori marramizga Sherxon polvon omon bo'lsin, Sherxon polvon. Elmurod polvon o'g'illar omon bo'lsinlar. Sherxon polvon bir televizor, bir kir mashina 500 000 so'mga. Vodiy ko'pkari qurollarda Elmurod polvon o'g'li omon bo'lsin. Tabrik Elmurod aka, omon bo'lsin Elmurod akamiz o'g'illari. Sherxon polvonimiz do'stlar yuqori marramizga. Naymanchadan Rustam aka tadbirkorning Lexus nomidor bilan Naymanchadan Rustam aka tadbirkorning Lexusi bilan, Rustam aka tadbirkorning Lexus nomidori bilan Sherxon polvon omon bo'lsin. Farg'ona, Qo'qon, Elmurod polvon o'g'illari vodiy ko'pkari qurollarida Elmurod polvon o'g'li Sherxon polvon omon bo'lsin. Naymanchada Rustam aka tadbirkorning Lexus nomidori bilan, Rustam aka tadbirkorning Lexusi bilan Qo'qon Elmurod polvon o'g'li Sherxon polvon omon bo'lsin. Ana navbatdagi 8-marra bori sarga gilam qaytish bir toydi puli. Toydi puli. Hamda ustiga bir gilam. Ona Jirg'alibek polvon mahkam bu. Namangan Mirmit asosida tadbirkor Nosir Xo'ja akamiz o'tari bilan Qorajonday mard bo'lsin, bag'ri keng. Manchesterda harakat qildi Jirg'alibek, harakat qil. Mirmit Forum Nosir Xo'ja akamizning Manchester motori bilan Muqaddas vatan bo'lsin. Hay, Qorajon, Qorajon, Alpomish. Biylar, polvonlar bori sarga gilam qaytish bir toydi puli. Ustiga Seni do'sti bilgan bir gilami bilan ko'pkarimiz davom etyapti. Qani chopinglar polvonlar, harakat qilinglar polvonlar. Bugun Namanganda do'stlar Chustda Sokin baliq asoschilari Dilshodjon aka, Davronjon akalarimiz ko'pkarisi. Polvon Polvon jilovni ushladi, qamchisini tishladi. Milan o'g'illar nomidan Ridro milliy brendidan aziz do'stlar ikkita chopon solim kiygan. Ridro brendidan aziz do'stlar ikki dona chopon kiygan. Qani Islom mahkam. Qani ketdi pastki marramizga qarab andijonlik polvonlarimiz. Xo'jabodlik polvonlarimiz Islom polvonda ketyapti pastki marramizga qarab. Bor sarga gilam qaytish bir toydi buni. Hamda ustiga bir gilam. Bir toy, bir gilam yuqoriga borishiga bir sarka. Bir gilam ko'pkarimizning 8-marra solimlar davom etyapti. Qani bordi. Andijon Xo'jabod Islom polvonda bordi pastki marramizga. Yigitkordir, yigitkordir ko'pkari, g'urur tog'dir ko'pkari. Polvonlarning yurtiga yarashgaydir ko'pkari. Yigit Qani pastki marramizga Islom polvon, Andijon Xo'jabod polvon Islom polvon. Marg'ilondan Mirzo Hoji do'stimizning barakasi bilan Arsaylar! Marg'ilon Mirzo Hoji do'stimizning baraka nomlari bilan omon bo'lsin. Qani pastki marramizga Islom polvon, Andijon Xo'jabod Mirzo Hoji do'stimizning baraka nomlari bilan. Ana harakat qilinglar polvonlar, yuqori marrasi bir toydi puli bir gilam. Bir toydi puli bir gilam. O'ragal Puli bir gilam keldi yuqoriga toy. Toy bo'ldi keldi yuqoriga. Ona mahkammi, mahkammi? Bir to'yni puli, bir yilami bor, qani ko'pkarimizning 8-marra. Yuqorisi ko'tar endi. Jobir Qassob chordoq yonida turyapsiz, Jobir Qassob. Qani kelyapti yuqoriga mahkam, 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 mahkam. Keldi yuqoriga. Qani mahkam, Abdulazizxon mahkammi? Keldi! Reklam omon bo'lsin, sog' bo'lsin, navbatdagi 9-marra. Bor sarkaga qaytish televizor, plazma, kir yuvish mashinasi solimlari. Abdulazizxon Balon omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Andijon buloq boshini polvonlar Abdulazizxon polvon bir doyli puliga. Umidjon aka заправщик ning snayper nommotori bilan, Umidjon aka заправщик ning snayper nommotori bilan Abdulazizxon polvon omon bo'lsin. Umidjon aka заправщик ning snayperi bilan Qo'qon yangi qo'rg'on Umidjon aka заправщик ning snayperi bilan oti yiqilgan, chopmang polvon, chopmay turing, turib ketsin ey. Oti yiqilgan kezda chopmang. Turdimi? Ot yiqilgan chopmang, 11 chopmay turing polvon, chopmang, takani ko'targan bo'lsangiz tashlaysiz. Chopmay turing, chopmang, bekor tashlayman polvon. Buvonbek Bobojon aka bekor tashlang agar ot turmasa. Chopma! Polvon, eshityapsanmi? Loshinbek. Ot tursin. Jobir aka Qassob chordoqda so'ralayapsiz, Jobir aka. Endi boringlar do'stlar. Bor sarkagilam qaytish televizor, kir mashina solimlar bilan ko'pkarimiz davom etyapti. Ko'pkarimizning 9-marra solimlar davom etyapti do'stlar. Jobir Qassob, bu yoqqa bir kelib keting, Jobir Qassob. Oxirgi marta chaqiryapmiz sizni, Jobir Qassob. Namangan, Jobir Qassob. Yuqori marramizga Abdulazizxon polvon omon bo'lsin, Abdulazizxon polvon. Vahob polvonni shogirdlaridan Abdulazizxon polvon omon bo'lsin, Jobir aka Qassob. Chordoqqa keling tezlashtirib. Rahimjon polvon tribunada turilyapti, Rahimjon polvon. Hazzaga so'rayapti. Qadri baland yigitsan, yigit bo'l, eligi yugiga beradi borib, opasi singlisi yorini borib. Ey jigit bo'l, jigit bo'l, elini suygan jigit bo'l, ko'zlari yonib chaqnagan, yuragi olov jigit bo'l. Akamiz gilamchidan 2 kvadrat yaxshi gilamni puli keldi, $100 omon bo'lsin. Yunusjon hoji akamizdan gilamchidan $100 solim keldi. Yunusjon hoji akamizdan bitta daroshkani puli omon bo'lsin. Chaqnagan yuragi.